O'zbekiston qamoqxonasida saqlanayotgan vijdon tutquni. Yosh navoiyshunos olim Akrom Malik yana prezident afidan chetda qolgan. Hayit munosabati bilan qabul qilingan prezident afi arafasida 100ga yaqin o'zbek ziyolilari prezident Shavkat Mirziyoyevga Akrom Malikni qamoqdan ozod etishni so'rab iltimosnoma bilan chiqishgan edi. O'zbekiston xalq shoiri Xurshid Davron va yana jamoatchilikka taniqli ko'plab ziyolilar, shoirlar, yozuvchilar imzo chekkan bu murojaatda Akrom Malik yosh iqtidorli navoiyshunos olim sifatida taqdim etiladi. Dini ekstremizmda ayblanib 6 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan Akrom Malik prezident Shavkat Mirziyoyev boshqaruvida dini siyosiy ayblovlar bilan qamoqqa hukm qilingan dastlabki mahbuslar guruhiga kirishi aytiladi. Akrom Malik ustidan hukm 2017-yilda mamlakatda hokimiyat almashib, islohotlar shamoli keskin esayotgan paytlarda o'qilgan edi. Ayni paytda jazo muddatini 4 yilini o'tab bo'lgan Akrom Malik manzil koloniyasiga ko'chirilgan. Manzil koloniyasida jazo o'tayotgan yosh olim muloqotda cheklanmagan, u Navoiy ijodi, faoliyati, din, falsafaga doir tadqiqotlarini qamoqxonada davom ettirmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda uning bu boradagi tadqiqotlarini, shuningdek, jamiyatga doir mulohazalarini ham o'qish mumkin. Af gunohni kechirmoq degani. Af etilgan odam jazodan qutuladi. Mohiyatan Robbisi oldida gunohi af etilgan insonni boshqalar jazolay olarmidi? Ozod etilmoq va ozod bo'lmoqning farqi bor. Qamoqdan ozod etilsang-u nafsing vasvasasidan, jaholat zulmatidan, kibr kishanidan ozod bo'la olmasang, bu erkdan ne manfaat bor deb yozadi Akrom Malik 21 may kuni Sof.uz nashrida e'lon qilingan Ozod etilmoq naqadar muhim deb nomlangan maqolasida. Yosh olimning bu mushohadalari uning anchadan buyon afdan chetda qolib kelayotganligiga qanchalik bog'liq ekanligi noma'lum, ammo prezidentning afi asosan o'z qilmishiga jiddiy, chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan mahbuslargagina qo'llab kelinayotgani inobatga olinsa, har holda Akrom Malik o'z qilmishiga chin dildan pushaymon bo'lmagan deb hisoblanmoqda. Huquq himoyachisi Azam Turg'unov qamoqdagi yosh olimning ishi bilan shug'ullanib keladi. Uning Amerika ovoziga aytishicha, hukumat jamiyat vijdoniga aylangan Akrom Malik kabi tutqunlarni qamoqdan ozod etishga xavotir qilib turibdi. Mana shunga ishonardim, umid qilardim shu narsaga. Endi bir tomondan juda qiziq O'zbekiston davlatchiligida 21 asrda bu birinchidan mani shaxsiy fikrim eng katta bir sharmandagarchilik bu Akrom Malik masalasi. Ikkinchidan juda bir paradoksalni narsada men aytishim mumkin prezident juda to'g'ri ish qildi Akrom Malikka o'zini afini qo'llamasdan chunki af jinoyatchilarga qo'llaniladi. Akrom Malikka amnistiya qo'llamayotgani, af qo'llamayotgani, uni ozodlikka chiqarmayotgani Akrom Malik o'sha 16-yildagi uni maqolalarini eslasanglar, hukumatni xalqqa nisbatan, aholiga nisbatan qilayotgan hamma qallobliklari bor-u, muttahamliklari. Ochiq-oydin ochib tashlagan, fosh qilib tashlagan. Ko'pchilik o'zini soddaligi bois yoki boshqa qo'rqoqligi bois bu narsaga ahamiyat bermasligi mumkin yoki bu narsani podkovyor ne deydi-yu, yoki pardani orqasidagi xitrislarni, ayyorliklarni, mug'ombirliklarni yoki ba'zi bir sekretlarini ko'pchilik sodda odamlar tushunmasligi mumkin. Lekin Akrom Malikka o'xshaganlar ikki qadam oldinda tushunib yetadi bu narsalarni. Mana shu narsa hozirgi hukumatni ham, o'sha paytdagi hukumatni ham xavotirga solgan. Ochiqdan ochiq yozardi. Ana shunisidan bular xavotirda. Akrom Malik o'ta xavfli jinoyatchi emas. U bizani jamiyatimiz uchun
aynı hozirgi kunda yetishmayotgan bizni jamiyatimizga toza kislorod olib kiradigan yosh iqtidorli kelajagi porloq haqiqatdan olim yigit dunyoviy tomondan ham diniy tomondan ham mana shu narsa bularni ko'proq xavotirga solayotgan narsa. Endi mani aytmoqchi bo'lganim agar prezidentimizda masalan Akram Malik hozir ham aytyapti mani u hukumatga davlat siyosatiga hech qanaqa g'arazli niyatlarim yo'q deyapti. Man Muhammad Solih bilan faqat she'riyat yuzasidan muloqotda bo'lganman deyapti. Suhbatlarimizda bu davlat siyosatiga qarshi hech narsa bo'lmagan deyapti. Lekin qaniydi shu Akram Malikka bir kafedra berilsa-da, prezident o'zi gapirdi. Kitoblar yozsanglar bo'lmaydimi Navoiy haqida, boshqalar haqida? Mana Akram Malik tayyor. Hech qanaqa unga unvon ham kerak emas, boshqa bir mansab ham kerak emas. Tayyor shu Akram Malik hozir Navoiy haqida qanchadan qancha kitoblar yozib bersa bo'ladi. Prezident kuni kecha aytib turibdi shu gapni. Kim istilami shu ishni? Agar qanaqadir ochiq samimiy niyat bo'lsa shu prezidentimizdami yoki Oliy sudda raisidami hattoki uni ishini ja unaqa yuqoriga ko'tarish ham shart emas yarmidan ko'pini o'ta bo'ldi jinoyat qilmagan bo'lsa ham shundoq jinoyatchilarni chiqarib turganda eng anaqasi nima uchun bu odamni ushlab turishdi boya aytdim man buni mana shu odamga prezident shaxsan o'zi alohida muruvvat ko'rsatib chiqarib yuborsa olam guliston bo'lardi.